Bugun men sizlarga kiprik, o'z-o'ziga kiprik terish haqida ko'rsatib beraman. Hozir. Hamma har xil pensiyat bilan ishlaydi. Men bu bilan ishlayman, mana bunaqa bilan. Kimdir bular bilan ishlaydi. Mana. Asosiysi qulaylikda. Menga bu qulay. Yuzim tayyorlab olganman, tanakalarimni surtib. Tanaka SPF surtaman men har doim. SPF surtib, namlantiruvchilarni qo'yib olganman. Podvodka qo'yganman. Endi podvodkadan keyin kiprik o'tamiz. Kiprikni 9-10 bilan qo'yaman. Endi oynaga qarayman. Mana bitta joylashtirdim. Shu video qo'yishimni so'rashganida sal kechikib qoldi, kechirasizlar. Mana ikkinchisini o'rnaштiraman. Mana ko'rdingizmi? Mana ikkinchisi joylashdi. Ko'zingizga bilinmaydi. Chiroyli, xuddi o'zingizniki kiprigingizdek turadi. Mana uchinchisi. Chunki men kiprikga klayni qo'yib bo'lganman. Shunaqa vaziyatdan bo'lib turadi. Klayni qo'yaman. Endi kiprikdan yana boshlayman. Kiprik qo'yishni. Mana qaranglar. Mana qo'ydim men. Mana bunisiga ham qo'ydim mana. Mana bunisiga yo'q mana. Mana bunisiga bor. Ko'ryapsizmi?